sizlə sağa saçımı bu uzaymı rəngəm? Dermatoskop, trixoskop deyimiz. Trixoskop, nə tipə başı uzaysa, hazır saçlarımı tekşirtirgənə gəldim. Tökülüb atdı mı, nima bu atdı? Nəroz testlər qalmış, bu səkin çıxardım. Ha, yengələr. Nə tökülədi mi? Tökülüb osmuradı saçlarda. Siz падение дифузка бар. Яңа сочлар көп чыкты. Мен көрәсем. Мхм. Янымчы баш яным мен кылып берәм үзе. Ха, мен шу имин баш жайым. Башла хамасы. Я менә мам, мам. Ну, шаттым. Ой, ну, майда чудес көп екен, а? Не, бу тоже само по себе тонлинге чыгара алады. Юк, сам камера алады. Qizlar hozir yo'lim edi, как раз sochimni lichenya qildirdim bir sinim bilan 2 yil oldin adashmasam. Ishxonalarni oldidan o'tib ketayotdim va kirib ko'ray-chi dedim, nomerlarini topolmayotdim. Kirsam ishxonada ekanlar, sochimni uzi qildilar o'sha bular soch doktori, trixolog. O'sha muncha odamga уже tepakarlarga soch ekib chiqazib bergan inson. Xullas, mana bitta topshiradigan opshionalis krovi, undan tashqari bitta lichenya uchun kerak bo'ladigan narsalarni yozib berdilar. Mana shuni olasiz, mana shuni chastib. Xullas, rosa tekshirdilar-ki, oxirida kalla qo'ydim. O'zi 5 oy bo'ldi-da tuqqanimga. Sam ha, unda nimaga keldingiz, nima xolos? Hali sochingiz yana 5 oy to'kiladi, dedilar. Bu normal holat, deb shunaqa dedilar. Xullas, zo'r narsani gaplashdim. Как раз hozir ancha-muncha qizlarni dardiga davo bo'ladigan bitta narsani gaplashib chiqdim. Birinchi o'zimni sinab ko'raman. Hozir nimaligini sizlarga aytaman. Bir-ikkita insonlarni, taniqli mashhur insonlarni eshitdim, shunda qoshini ektirganini, lekin unaqa bo'lmasa kerak deb o'yladim va o'zlaridan so'radim. Sizda dedim, qosh ektirsa ham bo'ladimi? Masalan, mana soch ekasku dedim. Insonni tepakali insonlarga o'zini orqasidan sochini ildizi, ya'ni piyozidan olib turib, tepasiga ekiladi. Ha, ekaman dedilar. Bizani bilasizlar, mana bitta mayda tolalarimiz bor, sochlarimiz. Ana o'shandan olib qoshab ekarkanlar. Короче, ekaman qoshamni dedilar. Faqat uni dedilar, kesib-kesib yurishing kerak. Chunki u dedi, baribir sochingni piyozi bo'ladi, sochingga o'xshab uzun bo'lib o'sib ketishi mumkin. Deb shunaqa dedilar. Endi xudo xolisa, hozir analizlarni topshirib, anaqa qo'yganimdan keyin bir kun kelaman, tez bo'ladigan narsa ekan. Mana shu orqamdagi sochlarimni olib, mana shu qoshimni oxiriga ektirib olaman. Keyin qoshim to'la to'kis bo'ladi. Imingni qoshi yo'laga kelib bemalol ektirsanglar bo'lar ekan. Men ko'p ko'zim tushgan bir xilgi ayol qizlarni umuman qoshi bo'lmaydi. Просто shu yam yashil rastishovkasi bo'ladi. Bilmayman, uni qosh to'kilib ketganmi? Nima qilgan yo o'zi tabiatan shunaqami yo mamtdagi qoshini polni terib tashab teparodan chizdirganmi kelib ektirsanglar bo'lar ekan qizlar qoshinglarni tushunasizlami imin mana shu o'zinglarni piyozinglardan olib mana shu qoshinglarga ekib berdim aytdim oldilarimga ham bundaq qilib ekib beringsan jinnimi siz oldilaringizda borku mana bu oxiriga ozgina eksa bo'ldi dedilar xullas mani qoshim o'zi mana sal pastroqdan edi man teparodan qildirganim uchun mani tepamda qoshim yo'qda mana mana shu yerga menga ikkita joyimga qosh ekib beradilar keyin qoshim qalin bo'lib oxirigacha qalin bo'ladi bir ikkitalarda shunaqa artistlarda kimligini aytmayman chunki o'zligi aytishmagan man nima qilaman aytib xullas ektirib olganimdan keyin agar o'xshasa zo'r chiqsa keyin sizlarga aytaman kimga ektirganimni xullas tez kunda shunaqa